Yashashni xohlayapti qizim. Ko'ringlar azizlar, ko'zidan yosh chiqdi. Ko'zini yarmi qoldi xolos. Hammasi yaxshi bo'ladi, yig'lamang. Bilaman, bu darajada ahvoli og'ir, ayanchli bemorni ko'rmagansizlar. Azizlar, bu qizaloqning ismi Xadicha. Biz hozirda Farg'ona shahridan murojaat qilyapmiz. Qizaloqda holatini ko'ryapsizlar, juda ham ayanchli. Bundan 3 yil oldin Xadichaxon maktabda boshini devoriga qattiq urib oladi. Boshida yengil satraseniya deb o'ylashadi, lekin bora-bora bir tomon yuzi kattalashishni boshlaydi. Shu kungacha ona farzandini necha marta Toshkentda davolatdi, operatsiya qildirdi, kimyoterapiya oldi, lekin hech qanaqasiga foydasi bo'lmadi. Mana ahvolni ko'ryapsizlar, bir tomon yuzi kattalashda davom etmoqda. Faqat ozgina ko'zi bilan og'zini ochiqligi qoldi xolos. Azizlar, videoni davomini ko'rishdan oldin shu videoni maksimalni 5 ta 10 ta do'stinglarga tarqatinglar, videoga like bosinglar, videoni istoriya qilinglar, kommentariyada saxovatpesh insonlarga atmetka qilinglar. Ko'proq kommentariy yozsanglar, videoni shunchalik ko'p insonlar ko'radi. Azizlar, hozirgi kunda Xadichaxonni birdan bir yo'li Hindistonga olib borish qoldi. Hindistonda juda uzoq muddatli davolanishni boshidan o'tkazish kerak. Buning uchun 30 mingdan 40 ming dollar atrofida mablag' so'ralyapti. Yolg'iz ona, xo'jayinlari bundan 7 yil oldin vafot etgan. Pastda Aziza Madaminova nomida kartalar bor, onani o'zlarining nomida. Yana pastida Azimjonov Jasurbek nomida karta qo'yamiz. 24 soatli limitga agar karta tushib qolsa, ko'pchilik ehson o'tkaza olmaydi. Birinchi Aziza Madaminova nomidagi kartaga o'rnib ko'ringlar. Mabodo limit desa, pastdagi Jasurbek nomidagi kartaga o'tkazinglar. Bugun 30-sentyabr 2025-yil. Xudo xolasa mana shu videomizni 48 soatga ochamiz. 2-oktyabr kuni azizlar videoni natijasini qo'yamiz. 48 soat ichida mana shu qizchani operatsiyasiga yetadigan mablag'ni birgalikda Xudo xolasa sizlar bilan jamlaymiz. Bundan 8 oy oldin Xadichaxonning videosini men Instagram profilimga chiqarganman. Sizlar bilan bir necha kun ichida 8,5 ming dollar mablag' yig'ib onaga berganmiz. Toshkentda shu kungacha davolanishni olib bordilar, kimyoterapiya oldilar, lekin foydasi bo'lmadi. 8 oy davomida qizchani ahvoli yaxshilanishdan ko'ra battar yomonlashib ketgan. Qo'lingizdan kelgancha 10 ming bo'ladimi, 20 ming bo'ladimi, mana shu kartalarga ehson qilinglar. Videoni saxovatpeshalarga tarqatinglar. Umidim o'zgani yo'q, yashashni xohlayapti.